Mazdada. Vo! Vo! Do'stlar, shu mashinamiz sotiladi ma'lumot uchun. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Vo! Haqiqatan 89 bo'ladi-yu. Shundan ekan, yoshligimda mana Matiz Best bor, haqiqiy ishqoz edim. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, yurgan probegi 292 ming. Ikkita uchta joyda petnosi bor ekan. Petno sepilgan ekan. 4 teshik ham yechilmagan, kapoti, bagaji hamma yog'i but-butun. Mashinamiz oldi sotdiga sotilar ekan. Ko'rganlarda tortishi mo'shni, hadovoyi ham zo'r ekan mashinani. Salon holatini bitta ko'rib chiqamiz. Magicar pultlari, video registratorlari, testdan yaxshi monitorlar taqib qo'yilgan ekan. 3-paketli metan gaz ballonlari ham bor ekan. Xo'p, konditsionerlargacha bor ekan mashinalar. Haqiqiy 89 shunaqa bo'ladi. Gentra rullar taqib qo'yilgan ekan. Orqa salonlari ham bir tekisda bo'lib turibdi. Mashinamiz lekin bori zazor edi. Zo'r bo'lib turibdi, qaranglar bitta. Haqiqatan menga yoqdi. Yili 2011 bo'lgandan keyin bori mashinaning sostenasi lekin cho'tka ekan haqiqatan. Qarab minishgan ekan. Xo'p, shumkalari hammasi cho'tka ekan mana. Ko'ringlar. Faqat oldi sotdiga ekan do'stlar. Oldi sotdiga shunda olasizda, minasizda. O'sha monitor taydigan ligrovkalar sal ko'chib qolgan ekan, shuni ko'ryapsam, shu jon qildirib olish kerak ekan bo'ldi. Bitta leka plastik qo'ysiz, eshiklarni yopilishini qarang buni. Vo, orqalarichi. 2700 dollarga, ya 2800 dollarga ekan adashib qolibmiz. 2800 ga ko'ndirib qo'ydik. Faqat oldi sotdiga hamma narsasi bor, motorlar zo'r ishlab turibdi. Bu modda